Hurmatli obunachilarimiz, Xudo xohlasa, bugun 3 sentyabr sizlarga родной 09 qo'yib beraman. Mashinamiz haqiqatdan ham родной. Ich полоса ni T 5 sepilgan, qolgan hamma yer родной. Yilmi bilinman, taxminan shu 92 minginchi yillar atrofida bo'lishi mumkin. Mashin lekin bunday holatda turgani kamdan kam topasizlar. Buni olib тюнинг etaman, dim taxlab ediyman, boshqa цвет a bo'yataman desangizlar, mashinada metan ham bor. Metan 2023 yil metan qo'yilgan. O'zini qadimgi pardalari bilan turibdi. Bahosi 14 million so'm. Ustida 1 so'm, yarim so'm kelishib berishi mumkin. Egasi bilan прямой gaplashtiramiz. Telefon nomerlarini qoldiramiz. Telefon urib kelsangizlar bo'ladi. 24 soat ishda odam bo'ladi. Qo'shko'pir Avtoliderda sotuvda turadi.